qat'iyatlikda asosan polkovnik Sandersni o'rganaman. Polkovnik Sanders KFC restoranlarining asoschisi. U odam mana shu tovuqchalarni chiroyli zo'r shirin pishirish uslubini o'rgangandan keyin 1600 ta odamni eshigini taqillatib chiqqan, investitsiya so'rab chiqdi. Bizda hozirgi paytda 3 marta, 4 marta harakat qiladi, 2 marta investitsiyaga harakat qiladi, investitsiya yo'qligi uchun ishlasha boradi. Qat'iyatlikni polkovnik Sanders o'rganish kerak. 1600 ta eshigini odamni taqillatib pul so'rashdan.